Salom bola. Bugungi videomizda sizlar bilan Robloxdagi o'yin bo'ladi. Men sizlar bilan Laylo. Albatta biz bilan Salomlasha olayim. Ha, salomlasha. Salom bola. Men ana shu hamma tanigan Craft Boy. Bugungi videomizda Chameleon hozir hammaga mashhur bo'layotgan o'yinni o'ynaymiz. Va Laylo aniq meni topolmaydi. Men akkauntimga kirib turib, biz ham olganmiz shunaqa video. Juda ham qiziqarli. Laylo ko'rga o'xshab ko'rmasdan o'tib ketgan. Ko'rinmaganda. Buni YouTube kanali Craftboy, albatta kirib obuna bo'lib qolasizlar. Bu o'yinda ko'pchilik trendda bo'lib yuribdi bu o'yin. Necha sekund bo'ldi? Давай. Ko'rmasam kerak o. Давай, давай, давай. Bir bo'ldi, tugat. Давай, mana o'yin olamiz. Mana shunaqa joy bo'ladi birinchi, keyin mana shu yerda tanlaymiz, mana bunaqa joylarda. Boshqa joyda mana ochildi joyimiz. Qaysi joy tanlaymiz? Menimcha o'rta menga yoqayapti ko'p. Yangi zona mana. Qaysi? O'rtada. O'rtadagi menga yoqayapti, shuning uchun o'rtadagini tanlayman. Qanday qo'rqinchliroq ko'rinadi. Mana bu mana shunaqa o'yin. Rangimizni bir xil qilib bo'yash kerak. Necha rangda masalan. Qani, agar qizil tushsa otaydigan bo'ladi. Ne? Laylo bu. Qizil tushsa otaydigan bo'ladi. Ko'k tushsa agar yashnaydigan. Men hozir otaydigan tushdim. Azbek esa nima deyapman? Azbek esa yashnaydigan bo'lib qoldi-ku. Endi qidiramiz. Давай, давай, давай. Tez tez qidirish kerak. Ya bola. Yugurish, yugurish. Men anchalik kuchli yashamaganman. Bu kim edi? Bittada topdim-ku, ko'rdilaringmi? Tovushi ham eshitilib turibdi, mana. Qani endi u haromlar? Albatta. Lekin o'ynab qolishlaringni tavsiya qilaman. Juda ham qiziqarli va zo'r o'yin. Qani endi ular? O'sha yoqqa kirib ko'ramiz. Bu o'yna. Laylo, yaxshilab qarang, o'yna, bu qizilcha odamlar bor. Quroqdan bo'lsang. Ha, böyle. Bu kim? Ozbek deb o'ylayapman. Bolalar oldimdan o'tib ketdi Laylo. Yo'q, bet yo'q. Laylo oldimdan o'tib ketdi, ishonma. Oldimdan. Qani bu? Nimaga oldimdan deyapti? Demak, shu yerda. Uy. Pastdamisan, balandami? Qani u? Свет, lekin свет ham ko'zni olar ekanda qandaydir. Qani endi? Ye? Ye? O'ldirdik, ko'rdilaring, mana shu tepasiga chiqib qolgan edi. Ko'rgan bo'lsanglar. Lekin bu anavi o'yinda, Chameleon degan o'yinda juda ko'p qotadi. Ko'rayotganlaringda ham. Ayniqsa kimnidir topib men boryapman. Bu tarafdan, bu tarafdan. Ya qilib, Bitta ana shu qo'lida ana shuni. Ya harom. Зато ikki kishini o'zim o'ldirdim. Ko'rdilaring-ku, mana bittasini shunday kirib keldik. Qidiruvchi. Bu qidiruvchi ekan. Ha, bu qidiruvchi. Bitta qidiruvchi, bitta unaqa tushib. Menga ham. Qiz bilan. Liya. Li. Mashinasi qiziqda yashinish lekin mazza. Yoki yaxshi joyga yashinsa bo'ldi. Bu chiqarib olishi ham mumkin. Bitta joyga yashinib qo'ysa. 10 kishiga, короче, 10 kishiga topishimiz kerak. Lili, 10 kishi. 20 tasi top ber. Yaxshi joyga yashinib olish kerak. O'zini bo'yasa ham bo'ladimi? Bo'yab olish kerakda. Mana bu ichiga kirib olaman. Dumaloqchi bo'lamiz hozir. Endi bo'yaymiz. Bizga hozir och mana shunaqa kerak. Hozir yonimda o'tiribdi Azbek, shuning uchun aytmayapman rangini. Yuzidan ham ko'rsa bo'ladi, ko'k rangli. Mana shu rang mos tushdi-ya. Давай. Ko'k kulrangda. Yuziga qaragan bo'lsa. De yaqin qilib. Ha, boshlandimi sizlarga? Ko'k, qizil, ko'k rangni mana men televizordan ko'rdim. Ha. Mana yaxshi oldim. 30 sekund qoldi. Hozir ular qidirishni boshlagandan keyin videoni albatta yoqaman. Mana qidirishni boshladi. Men u narida edim. Fontan yonida. Keyin Azbek ko'rib qoldi. Shuning uchun mana shu yoqqa kirib qoldim. Qaranglar. Lekin ko'pincha odam bu yoqqa kelmaydi-da. Shuning uchun shu yoqqa yashnab oldim. Lekin rangini uncha topolmadimmi? Mayli. Hozir topishga harakat qilamiz sizlar bilan. Mana shu rang. Kim mana shu o'yinda o'ynagan bo'lsa, plyus belgisini qoldirsin. Shu rang normal bo'ldi sal. Blin, qayerda shunlar? Voy, voy, voy. Voy, do'stlar keldi. Ko'rma bu. Qochdik. Ya, o'ldirib qo'ydi. Yonimdan o'tib ketuvdi-ku. Yo, mayli. Seni qidirdingmi? Borayin. Hozir mayli Azbekka top beramiz, a? Azbekjon, birovjon. Qayerda? Ha, bu yerda o'zi bo'lib qolsa, bitta bitta. Qayerda? O'rtadami? Qara. Qabrning oldida nima? Ana, qo'y. Qiz qabrlari yana. Oxirgi. Qabrga kirmading? Bu tomonga. To'g'ridagisiga. Давай, давай. Chapidami, o'ynami? Ana shu yoqqa bo'ldi, kel. Mana, mana. Ana uch. Top berdik. Biz ham yaxshi odammiz. Qani, qani, o'rtasiga kelib qoldi. Ana. Kelyapsan yoniga bo'l. Qo'tyapti endi. Menda ham qotyapti. Ha, bilan. Bo'ldimi shu? Bo'ldi shu. Mana. Qotyapti. Qayerda o'zi? Hozir o'yin boshlansa, videoni yoqaman. Yana menga qidirish boshlandi. Qidirish deb yashini shu joylarda adashib ketaman-da. Yana Tez, men. tez. Uy, Mona Lisa. Mana shunaqa joy Mana shu rasm qaranglar, Mona Mana shunaqa Lisa. joy yo'qotdi menga. Men unga ko'rsatib o'tiribman yashini aytganimda. Olivia. Yana qiz bilan eshitdim. Olivia ekansiz. Qanaqa joy endi? Bu yoqqa yashin bo'lmaydi. Chunki bu qanday ochiq joylar. Tiqilinch joy bo'lsa, chotik. Joy dahshat zo'r ekan. Qayerqa yashinamiz? Bu Mona Lisalar yoniga yashinib ham bo'lmaydi. Dabdala bo'ladi. Bu tez tez chiqar shuni yo'qotdim Mona Lisa. Buf dema. Buf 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 yasaveraman. Bitta bitta. Ye, ana joy. Bir o'zim qoldim mana Olivia chiqib ketdi. Bir o'zim bilan. Mana bo'ldi, biz keldik. 10 kishini bir o'zim topishim kerak masalan. 3 minut vaqt beradi 10 kishini topishim. Shunda men 30 sekundda topib olishga harakat qilsam ham 30 sekundda emas, 15 sekundda chiqib o'ldirib chiqishim kerak. Mana shunaqa rangli. Bo'yab narsalarga Ayni hozir rasmni turganmiz, bizga kerak. Ha. Biz hamma rasmni oldik. Rasm mingta bo'lib yotib ketdi. Yaxshilab boshlarimiz bilan bo'yab tashlaymiz. Yo'q, hammani bitta bitta qo'rqarajasi olaman. Chiqdim-ku mana. Vola, mana. Bittasini o'ldirdim. Qanday rang? Chiroyli. Hozir bilan cho'tga rang qilamiz. Wow. Ana endi chot. Kerak-ku. Azbek kelguncha videoni o'chirib turaman, iltimos. Meni YouTube kanalimga 15 minutdan ortiq video sig'maydi. Bilmayman, nimadir bo'lgan YouTube kanalimga. Ishqilib 15 minutdan ortiq vaqt ketishi 15 minutdan ortiqcha vaqt kerak emasda. Shuncha o'chirib turaman. O'chiramiz. Mana ustiga kiruvga qanday? Qanday o'ldiraman men? Hozir ularga gapim bor. Menligimni bilmayapti o'rtoqlar. Bu menman, o'ldira olmayapti hozir. Bunaqa joyga kirib olganimga. Garangmisan? Bilmayapti menman aslida. Ko'rdilaring? Zo'r joyam topibman-da, lekin. Mana men chiqdim shu joyda, oxiri o'ldira olmadi, meni ko'rdi lekin. Ha? Qanisan? O'zimiz? Mana bu rasmda ichiga kirib olgandim. Ko'rdingmi? Manaqa. Ha, mana shu senmiding? Ha, men edim. Xo'p, shu joyda men edim. Hozir o'yin boshlanguncha videoni o'chirib turishga majburman, chunki boya aytdim, YouTube kanalimga sig'maydi. Mana menga shunaqa qidiruvchi. Bitta o'zim qidiramanmi? Nechi kishini bila? 10 kishini, 9 kishini rahmat de. Bu 10 kishini qidirdim ha. Ba. Bitta o'zim ha. Qara, qanaqa joyga tushib qolgan bular? Ha, o'yin boshlandi. Ketdik, tez, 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 tez. Tez yuradigan qani? Tez, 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 tez. Ha, bizga topib berish kerak ular. Ko'rinmaydi. Qani? Tez, tez, Azbek yordam berib yuborasanmi? Ko'rinmaydi boshqa sendan tashqari. Lekin qaranglar, hozir videomizda xayrlashmasam ham mumkin. Chunki videomga sig'maydi boya aytgandek, to'g'rimi? Xafa bo'lmaysizlar, a? Xayrlashishim mumkin. Qandaydir xayrlashishimga vaqt yetmaydi. Shu. Oldimdan o'tib ketdinglar. Уже ikkita odam o'ldirdim, ko'ryapsizlarmi? Men bu o'yinda qirol ekanman o'zi ham. To'g'rimi? Iya. Yana odam kirdi ana. Men 3 kishi bilan qidiraman, mazza qilib. Men topmayapsiz. Qotyapti-da bu Meni ham o'yinda shunisi qotyapti. yoqmaydi. Wi-Fi ishlamayapti, bilmadimmi? Men topmayapsiz. 3 kishi bo'lib kelgan oldimga. Demak, shu atroflarda. Da-da. Lan Laylo. Ay. Ay. Ko'rganday bo'ldim. Ko'rganday bo'ldim. Nima bilan o'tiryapti? Şey. Ismi nima? Laylo. Ha. Bitta hashtagcha chalch. Eshitilmadi. Lekin videomiz o'tib ketdi, вообще 15 minutdan. Ozgina joylarni kesib yuboramiz. O'zing kesa olasan, ha? Qani, garang. Oldimda. 3 marta oldimda. Keldimmi? Endi. Qanisan? Ishqilib mana shunaqa yashil joylarda-da. Mana Laylo bitta ko'z bor. Joyida qotib tur Laylo mana. Ay, ko'rdim-da men. Mana bu yog'iga qara, bu yog'iga qara. Mana turibman-ku, garang. Mana. Mana. Bo'pti, hammaga xayr. Bu videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna va laykni albatta ayamasdan bosib qo'yasizlar. Hammaga xayr.